Assalomu alaykum, hurmatli подписчик lar. Mana bugun osh qilyapmiz. O't yonyapti, qo'yog'i eriyapti. Mana Nizomiddin somsa yeyapti, cho'jalarga don beryapti. Yoshligidagi kamazi bu. Behalar mana qishda yeydigan bo'lib turasiz, shirin bo'lib. Go'shtni qarang, ah ah ah. Sabzilar to'rg'algan mana, guruchlar, dezarlar kelgan. Ana bolta sho'rvani tayyorlaymiz, choyni ichib, go'shtlarni qo'g'irib, ha Nursulton? Bir osh yeylik bugun. Bolalar xizmatda mana. O't yaxshiyapti. Jizzalarni qo'yib nonni orasiga. Bu mashinada kelgan mana. Katta povar. Zo'r qo'g'irilyapti o'zi ham. Bitta bozordan tashib olsangiz dahshat bo'ladi o'zi ham. Illi suylar pishyapti rosa. Ha, qo'lingiz sal tegib ketaversin laykka. Layk ko'paygan sari ko'proq odam ko'radida. Mana go'shtlar tashlayapmiz mana. Go'shtlar qo'g'irib, suvni quyib, guruch tashlaymiz, osh pishdida mana. Qarsillatib uraveramiz oshni. Ha Nursulton, gapirmaysanmi? Ya. Ya, tobada qo'g'irilyapti mana. Qizil jimpirli bola qo'g'iryapti. Qo'lida soati ham bor ekan. Kim deb o'ylaysizlar shu bolani? Kommentariyaga yozib qo'yinglarchi. Ismi nima endi? Nursultonmi? He, men kichkinaman hali. Mana Fazliddin turiblarni bo'lyapti mana. Ozodilla mana ko'ylayapti, tuzini ko'rib qo'yyapti hozir. Devzirada qo'y qo'y go'shtida bo'lyapti. Oshmisan, osh bo'lyapti-da o'zi ham. Asakadagi cho'ntak choyxonaga ham dam bo'lyapti hozir. Marhamatskiy bo'lyapti. Savxozskiy. Eng toza joylarda bu osh damlanyapti mana. Bu oshni yemabsiz, bu dunyoga kelmabsiz. Osh ham dam yedi, tog'larni olyapti mana. Hammani qorni och, tayyorgarlik ko'rib yotishibdi hozir osh yegani. Hidingdan bo'pti-yu buyog'i. Qalampirni sevadiganlar bormi? Layk bosib qo'yinglar bitta-bittadan. Ajrab ketibdi hamma yog'i. Oh, povur boshladi mana solishdi. To'yguncha turish yo'q endi do'stlar. Kelinglar oshga. Oshlashamiz.